Baxt eliksiri. Cennet sarı yol. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd, esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Muhterem azizler, bu fani dünyadan baki hayatını izleyen azizler, bu fani dünyadaki ötkinçi, hursançilik, masruranı bir hayattan ebedi masrurlikni, ebedi bahtu saadetini izleyen muhterem azizler. Malumingiz kim? Siz izleyen narsa, siz kıdırayetken bu hayattan tınımsız onun arkasından izleyip kıdırıp yürgen narsa, baht, saadet, hatırcamlik degen narsa, bu fakat bugünkü günge insanların yine derdu gamı bölgen emez. İnsaniyet var ki kadim zamanlardan başlayıp, gerek bolsa Adem aleyhisselamdan başlayıp, asırlar aşa, zaman ve mekanlardan kat'i nazar, bütün insaniyet bahtu saadetini izlegeller. Bahtli bo'lishning payida bo'lganlar. Nima qilsam, qay eshikka bosh ursam, men baxt va saodatni qo'lga kiritar ekanman degan mavzuda tinimsiz izlanishda bo'lganlar. Jumladan bugungi kun insoniyati ham, bugungi kun insonlari ham mana shu tashvish bilan yashamoqdalar. Insonlar kecha-yu kunduz o'zlarini o'tga cho'qqurar ekanlar, turli ishlar, tashvishlarga boshlarini urar ekanlar, ularning tagida yotgan narsa shoyat baxtli bo'lsam şayet baxtu saadetke erişsem degen hayırlı maksad bilen yuradılar. Muhterem azizler, insanların arzu havası öz yoluge, ama bu arzu havaslarını kolye kirtiş alakadı bir meseledir. İnsan baxtını kıdırarken, baxtını qayırdan izleş gerek. Baxtını qay köçeden izleş gerek. Bugün inşallah başlamakçı bolgen türküm suhbetlerimizde mana şu savallarga cevap tapmakçımız. İnsanlar baxtli boluş için nuqul tashqaridan baxtni qidiradilar. Ba'zilar baxtli bo'lish uchun o'lkalar tanlaydi. Boshqa bir o'lkaga ko'chib ketsam, boshqa bir diyorga ko'chib borsam, boshqa bir mintaqaga ko'chib o'tsam, shunda baxtli bo'larmikanman degan xayol bilan baxtni joy almashtirishdan izlaydilar. Kimlardir esa o'zining ijtimoiy holatini o'zgartirishdan baxt izlay boshlaydi. Faqirlar boy bo'lsam, balki baxtli bo'larman deya boylik bo'lish uchun hamma chora tadbirga bosh uradilar. Hastalar esa, kasallar esa boylikni yoki boshqani emas, o'zlarida yo'q bo'lgan aynan sihat salomatlikni, sog'likni baxt deb his qiladilar. Ana o'sha baxtni qo'lga kiritish uchun ular ham qo'llaridan kelgan barcha choralarni qo'llaydilar. Xuddi shu kabi, keksalar yoshlikni baxt deb biladilar. Vaqtida yosh paytlarida, navqiron paytlarida yoshlikni qadriga yetmagan insonlar yoshlik ularni tashlab ketganidan keyin, yoshlik ulardan yuz o'girib ketganidan keyin, vaqtida yoshlikni baxt ekanligini bilmagan insonlar endi keksaygan paytlarida, qarib qartaygan paytlarida ular baxt deya o'tgan kunlarni qumsay boshlaydilar. Biroz yosh ulug'likni, yigitlik chog'ini baxt deb hisoblaydilar. Va hokazo, yigitlik paytida esa inson oyoq qo'lini uzatib xotirjam o'tirishni, bu deydi o'rta yosh, yigitlik yoshi hech tinim bo'lmaskan. Faqat mehnat, mashaqqat ertadan kechgacha harakat qilishga to'g'ri kelarkan. Ha, keksaysam, biroz yosh o'tsa, oyoq qo'lini uzatib o'tirgan paytimda hordiq chiqazib, o'sha payt baxt bo'lsa kerak deya, u ham o'zida yo'q bo'lgan narsani baxt deb tashqaridan baxtni qidira boshlaydilar. Jumladan ayollar ham. Ayollar ham o'zlarini baxtsiz qiladilar, bir qism ayollar. Ular men erkak bo'lganimda baxtli bo'lardim deya o'zlarini xom xayol bilan aldaydilar. Ba'zi erkaklar ham xuddi shu kabi o'zlarini erkak bo'lganliklarini, hayotdagi qiyinchiliklarni, ayrim qiyinchiliklarga duchor bo'lgan paytida, ayrim to'siqlarga duch kelgan paytlarida o'zlarining erkak ekanligini baxtsizlik deb hisoblaydilar. Balki men ayol bo'lganimda baxtli bo'larmikanman degan ba'zi bir xayollarga ham borib qoladi inson. Bugun inshaalloh biz siz azizlar bilan boshlamoqchi bo'lgan turkum suhbatimiz ana shu baxt haqida bo'ladi. Baxtni qayerdan izlash kerak? Baxt avvalo o'zi nima? Uni qayerdan izlash kerak? Uning adresi qayerda? Qaysi eshikka murojaat qilish kerak? Shu haqida inshaalloh. Va baxtni eng oson qo'lga kiritish qulay bo'lgan bir yo'lini inshaalloh siz azizlarning e'tiboringizga havola qilmoqchimiz. Azizlar, aslida baxt bu sirli bir narsa. Hamma, ko'plab insonlar deyarli, hamma desak balki mubolag'a bo'lar, lekin ko'plab insonlar baxtni o'zida yo'q narsalardan qidiradi. Aytganimizdek, baxtni tashqaridan qidiradilar.
Baxt falan joyda mekin, baxt falan narsada mekin, baxt falan kimsada mekin diye baxtni er boydoq paytida juft urmoqchi bo'lgan paytlarda xotindan baxtni qidiradi, xotin erdan baxtni qidiradi. Men falonchiga uylansam baxtli bo'larmikanman? Yoki aynı vaqtda ayol ham men falonchiga turmushga chiqsam baxtli bo'larmikanman? Kimlardir men falon mansabga minsam keyin baxtli bo'larmikanman deydi. Kimdir o'sha mansablardan voz kechib bir kun nafaqaga chiqqan paytimda baxtli bo'lar ekanman deb yashaydi. Va hokazo insonlar umumiy ma'noda olganda baxtni tamoman tashqaridan qidiradilar. Aslida baxtni qayerdan qidirish kerak? Baxt degani aslida muhtaram azizlar bu qalb xotirjamligi demakdir. İnsonning qalbida xotirjamlik bo'lishidir. Huzur bo'lishidir. İnsonda rohat bo'lishligidir. Baxtning zavq, shavqdan farqi bor. Hozirgi biz sanab o'tgan narsalar aslida baxt bo'lmaydi. Biz sanab o'tgan hozirgi narsalar, ya'ni tashqaridan kutib, biz baxt deb kutib yashayotgan narsalarning aksariyati bu baxt emas. Bular shunchaki vaqtinchalik insonga lazzat beradigan narsalar xolos. Ular insonga bir lazzat beradi xolos. Chunki o'sha narsaga inson erishgan paytida endi uning avvalgi lazzati yo'qoladi. İnsan o'shan yoki ba'zi narsalarni lazzatni baxt deb o'ylayotgan insonlar adashadilarki, chunki ular o'sha narsaning o'zi hozir ega bo'lib turgan narsasining lazzatini qachon undan mahrum bo'lgandagina his qila boshlaydi, eslay boshlaydi. Xuddi buni hozirgi zamon tili bilan aytganda nostalgiya qilib, o'tgan kunlarni eslab, o'sha paytlarim baxtli kunlarim ekan deydi. Ba'zilar kelajakda hali qo'lida bo'lmagan narsani eslab baxt deb hisoblasalar, kimlardir qo'ldan boy berilgandan keyin ba'zi narsalarni baxt deb o'ylaydilar. Aslida esa baxt insonning ichida bo'lishi kerak. Baxt insonning qalbida, insonning tasavvurida, insonning tushunchasida, tasavvur olamida, tushunchalari olamida bo'lishi kerak. Alloh subhanahu va taolo ham bejiz iymonning eng asosi qilib g'ayb olamga iymon keltirishni Alloh talab qilmadi. Yu'minuna bil g'ayb deya Alloh Qur'oni Karimga eng haqli kishilar olaroq birinchi ularning sifatini aytarkan, ular g'aybga iymon keltiradilar dedi. Ya'ni ko'rmasdan turib iymon keltiradilar. Ko'rmasdan turib jannatni ko'rmasdan turib jannatga kirmasdan turib baxtli bo'ladilar ular. Chunki ular qalblarida jannatlari bor. Ya'ni jannat haqida tasavvurlari, jannat bog'lari haqida ularda tushunchalari, jannat bog'lari haqida umidlari, jannat bog'laridan ularning orzu hayollari bor. Shuning uchun ham modomiki hozirgi yashab turgan hayot ham ana o'sha maqsad sari to'g'ri yo'naltirilgan ekan, bu holatlarni ular baxt deb biladilar. Ular buni bu hozirgi yashab turgan onlarini jannatning boshlang'ich onlari deb hisoblaydilar. Allohning zikri bilan o'tkazgan paytlarini jannati bir onlar deb hisoblaydilar. Allohni zikr qilish jannatning boshlanishi demakdir. Allohning Alloh buyurgan shaklda hayot kechirishni ular jannatning ostonasi deb biladilar. Chunki va bu yo'lda jannatning modomiki ostonasi deb bilarkanlar, bu yo'ldagi mashaqqatlar, bu yo'ldagi qiyinchiliklar, to'siqlar, davonlar insonga huzur beradi. Inson buni baxt deb qabul qiladi. Xuddi bamisli ona o'zining farzandini boqish asnosida chekkan mashaqqatlarini, ko'rgan qiyinchiliklarini onalik baxti deb qabul qilganidek. Ota ham kun davomida mehnat qilib bola chaqasiga halol rizq topib kelishini o'zi uchun otalik baxti deb bilganidek, inson ham jannatni iymon keltirib, g'ayb, hali ko'rmagan jannati, hali kirmagan jannatini iymon keltirib unga ishonib, unga rozi bo'lib yashar ekan, bu yo'ldagi mashaqqatlarning barchasini baxt deb qabul qila boshlaydi. Inshaalloh Alloh azza va jalla muvaffaq qilsa, biz ana o'sha baxt haqida birgalikda o'rtoqlashmoqchimiz. Baxt haqida Alloh qodir qilganicha suhbatlashmoqchimiz muhtaram azizlar. Albatta baxt o'z yo'liga, lekin baxtni qo'lga kiritish, xo'p, biz aytayotgan baxtni qo'lga kiritish uchun insondan ko'p narsa talab qilinadimi? Inson kuchi yetmaydigan, toqati ko'tarmaydigan darajada mashaqqatlar evaziga bu baxtni kiritadimi qo'lga? Yoki buning yo'li osonmi? Masalan, boshqalar baxt deb o'ylayotgan narsalarni qo'lga kiritish oson emas. Insonlar bir ikki qavatli uy imoratda yashash uchun uni baxt deb biladilar. Unga ega bo'lish uchun 30 yil, 40 yil vaqt sarflaydilar. Endi unga yetgan paytida u uyning ostonasidan o'tadi yoki o'tmasdan bu dunyodan vidolashuv chog'i kelib qolishi mumkin. U baxt deb bilgan narsasi endi uni yanada baxtsiz qilib qo'yishi mumkin. Inson yoshligim deydi. Inson umrini o'zgartira olmaydi. Bu oson narsa emas.
keksalikni yoki yosh go'daklik chog'ini yigitlik chog'iga almashtirish bu inson qulay narsa emas. İster istemez bu Allah'ın ilahi kanunu'na binaen basıp ötüş gerek bölgen yıllar var. Bu yıllarını basıp ötme günye kadar insan yiğitlik çağıya yete almaydı. Huddu şu kebi dünyanın hay havasları, lezzetleri ya ki yok koldan boy berilgen sağlık bunlarını kaytarıp özünü bahtli kılış için insan cüda hem köp meşakkatlerge düşar boladı. Ama biz siz azizler bilen İnşallah örgen mahçı bölgen silsilevi dersimizde biz bahtını topşinin asan yolunu örgen mahçımız. Kulay yolunu. Bahtını kıdırıp maşrik ya ki mağribge çapış keregi yok. Bahtını topiş için insan keçene kündüz gelmeştiriş keregi yok. Bahtını topiş için milyonlab sarf kılış keregi yok. Bahtını topiş için insan özü bilmegen tanımegen insanın yanıdan hem sohbet buluş bilen ondan sohbetiden baht kıdırış ihtiyacı yok. Baxtni topish uchun inson qasrlarda yashash ehtiyoji yo'q. Baxtsizlik bu faqat qop-qorong'i xonalarda yashash bilan iborat emas. Inshaalloh biz bu haqida suhbatlashmoqchimiz. Biz Allohning tavfiqi bilan sizga taqdim qilmoqchi bo'lgan, taklif qilmoqchi bo'lgan baxt bu juda ham oson shaklda qo'lga kiritish mumkin bo'lgan baxtdir. Erkak ham, ayol ham. Erkak erkak holatida, ayol ayol holatida jinsini almashtirmasdan ham keksa keksa holatida yosh yoshlik chog'idanoq qo'lidan ketgan yoshlikni orzu qilmasdan ham yoki hali yetib bormagan yoshlik marhalasiga yetmasdan turib ham inson baxtli yashash mumkin ekanligini hasta to'shagida yotgan inson ham to'shakka mixlanib qolgan inson ham o'sha joyda ham baxtli yashash mumkin ekanligini sog'lom insonlar ham sog'lik chog'ida baxtni qo'lga kiritishlari mumkin ekanligini inshaalloh birgalikda o'rganmoqchimiz shuning uchun ham bu yo'lning qulay Onson ekanligi uchun ham biz turkum suhbatlarimizning nomini baxt eliksiri deya nomladik. Ma'lumingiz kim eliksir? Bu qadim Xitoylar, qadim Misrda yashagan Firavunlar zamonasidan boshlaboq eliksirlar qidirilgan. Ya'ni yoshartiruvchi eliksirlar. Insonlar doimo yosh bo'lishni orzu qilganlar. Insonlar doimo keksalik nimaligini bilmasdan, qarilik nimaligini bilmasdan navqiron yurishni Sochga oq tushmasdan, qaddi bukulmasdan yashashni baxt deb bilganliklari uchun ham yoshartiruvchi eliksirlar qidirganlar. Turli chora-tadbirlar ko'rganlar, kimyo yo'liga bosh urganlar, laboratoriya tajribalar orqali yoshartiruvchi turli eliksirlarni ixtiro qilish payida bo'lganlar. Yana kimlardir obi hayot deya insonni o'limdan saqlab qoluvchi xomxayol bo'lgan obi hayot, ya'ni tiriklik eliksirini qidirganlar. Bu yo'l bilan ular osonlik bilan doimo tirik qolishni osonlik bilan doimo navqiron yosh yigit yosh qiz bo'lib yashashni ular orzu qilganlar. Shuning uchun ular insoniyat tarixidan boshlab qadim zamonlardan boshlab insonlar buning uchun juda ham ko'p eksperimentlar o'tkazganlar, chora-tadbirlar ko'rganlar. Nima qilsak qarimaymiz, nima qilsak keksaymaymiz, nima qilsak bu dunyodan ketmaymiz deya yoki shu kabi turli xil baxtning chorasini qidirib ular eliksir qidirganlar. Biz ana o'sha eliksirni sultonlar, podshohlar o'z zamonasida dunyo maniki degan firavunlar orzu qilgan eliksirni har bir inson topishi mumkin bo'lgan bir yo'lni o'rgatmoqchimiz. Oson bir yo'lini, qulay bir yo'lini inshaalloh siz azizlarga taqdim qilmoqchimiz. Bu ham bo'lsa iymon eliksiridir bu. Baxt eliksiri bu barobar iymon eliksiridir. Inson baxtni qo'lga kiritmoqchi bo'lsa, iymon va iymon taqozo qilgan narsalarga murojaat qilish kerak. Baxtli bo'lishni orzu qilgan inson hayotining har onini baxtga aylantirmoqchi, baxtga burkamoqchi bo'lgan har bir inson boshqa joylardan, boshqa adreslardan baxtni qidirmasin. Baxtni iymon eshigidan qidirsinlar. Baxtni Hazrati Muhammad Mustafa alayhi salot va salom boshligida payg'ambarlar alayhi salot va salom keltirgan haqiqatlar, payg'ambarlar alayhi salot va salom keltirgan halovat, huzur, rohat Xotirjamlik eshigi bo'lgan iymon, amniyat, omonlik eshigidan qidirsinlar. Ana o'shanda har bir inson bu eshikni topishi oson, bu eshikni topdimi, bu eshikdan inshaalloh olam-olam baxtlarga inson ega bo'lib qaytadi. Baxt aslo ulardan arimaydi. Baxtsizlik nima ekanligini ular aslo bilmaydilar. Shuning uchun ham payg'ambarlar alayhi salot va salom ularning hammasi Alloh taolo tarafidan ne'mat berilgan zotlar hisoblanganlar. Vaholanki ular ham turli imtihonlarga duchor bo'lganlar. Qaysi biridir farzand dog'ida, qaysi biridir mol-mulksiz,
Qaysi biridir faqirlik bilan imtihon qilindi, qaysi biridir boshqa turli tuman imtihonlarga duchor bo'ldilar. Lekin ularni biz umumiy ma'noda an'amta alayhim deb biz e'tirof qilamiz. Alloh ularga ne'mat bergan zotlar deyilgan paytda biz xuddi ana shu zotlarni nazar tutamiz. Hazrat Odam alayhissalomni, farzandi dog'ida azob chekkan Hazrat Nuh alayhissalomni, Hazrat Musa alayhissalom, Hazrat Isa alayhissalom va so'nggi payg'ambar janobimiz Hazrat Muhammad Mustafa alayhissalot va salomni biz nazar tutamiz. Alloh ularga ne'matini bergan zotlardir. Demak, Alloh ularni mas'ud qilgan zotlar, baxtiyor qilgan zotlar, baxtli zotlar edilar. Ular tashqaridan qaralgan paytda ba'zan ha insonni boshiga inson buncha mashaqqatni ko'tara olishi mumkinmi deydigan darajada, bunga insonning sabr va bardosh yetishi mumkinmikan deydigan darajada tashqaridan qaralganda og'ir bir damlarda ham ular o'zlarini baxtiyor his qilardilar. Ular baxtli insonlar edilar. Ashobi Kahf kabi bosh sig'sa oyog'i sig'maydigan g'orda yashashlariga qaramasdan Alloh ularga o'sha g'orni keng qilib qo'ygan edi. Mag'rib va mashriq qadar Alloh taolo keng qilib qo'ygan edi. Inson baxt eshigini topib bu eshikka murojaat qilar ekan, ishoningki, 2-ga 2 bo'lgan qabr uning uchun mag'rib va mashriq qadar keng bir makonga aylanajakdir inshaalloh. Uning uchun hozirdan bu baxt lazzatini totish kerak. Buning uchun hozirdanoq baxtni unvonini, adresini to'g'ri qidirish kerak. Qayerdan qidirishni bilish kerak, qayerdan izlashni bilish kerak. Aytamizki, baxt bu muhtaram azizlar, tashqaridan qidiriladigan narsa emas. Baxt bu insonning qalbida bo'ladi. Bu demak iymon demakdir. Iymoni bor inson hamma narsani go'zal ko'radi. Go'zal tasavvur, go'zal tushunchada yashagan inson dunyoning hamma joyida go'zallikni ko'radi. Har bir joyida go'zallikni ko'rib, u har qachon o'sha go'zalliklarni yaratgan zotga olqishlar, hamd va sanolar aytadi. Va o'zi ham o'sha zotning bir yaratgan mavjudoti ekanligidan alhamdulillah faxrlanadi. Buning uchun unga hamd va sanolar ayta boshlaydi. Ammo bundan boshqa eshiklardagi baxt to'laqonli baxt bo'lmaydi. Immanuel Kantdan boshla faylasuflar, Farobiylardan tortib, Arastulardan tortib, bularning hammasi o'zlaricha baxtga turli ta'rifni berganlar. Lekin ishoningki, bularning hech qaysi biri baxtni to'laqonli ifodalab bera olmaganlar. Ular aytgan baxtlar baxtning bir vaqtinchalik, muvaqqat bir ko'rinishigina xolos edi. Baxt esa Imom G'azzoliy rahmatullohi alayhi aytganlaridek, baxt insonning haqiqiy baxti bu Allohni tanishlikdir. Har bir a'zoning o'zining baxti bor. Ko'zning baxti ko'rish kerak bo'lgan narsalarni ko'rib huzur qilishlikdir. Quloqning baxti quloq unga yoqimli bo'lgan ohanglarni tinglash bilan bo'ladi. Qo'lning baxti unga yoqadigan bir narsalarni ushlash bilan bo'ladi. Xuddi shu kabi har bir narsaning o'zining ozuqasi, o'shani iste'mol qilganda, u bilan ozuqalanganda quvvat olib huzur hosil qilgandek, qalbning ham huzuri, qalbning ham baxti ma'rifatulloh bilan bo'ladi. Yaratgan zotni tanish bilan bo'ladi. Abadiy zotni tanish bilan bo'ladi. Dunyo ham, ayni vaqtda oxirat ham dunyo kabi uning mulki bo'lgan, uning qudratini tomosha qilish bilan bo'ladi. Aks holda inson hech qachon baxtli bo'la olmaydi. Inson falon markadagi mashina sotib olsam ulov deydi. O'shani sotib olish uchun qancha mashaqqat chekadi. U mashinaga erishgach, 1-2 hafta haydagandan keyin uning uchun endi oldingi ulovidan hech qanday farqi yo'q ekanligini his qila boshlaydi. Uning avvalgi lazzati, avvalgi undagi huzur yo'qola boshlaydi. Xuddi shundoq. Allohni tanimagan, boqiy zotni tanimaganlarning baxti ham foniy bo'ladi. Vaqtincha bo'ladi. Boqiy zotni tanigan zotning baxti ham boqiy bo'ladi. Boqiy zotni tanimaganlarning baxti ham foniy, vaqtincha, o'tkinchi bo'ladi. Biz muhtaram azizlar, siz bilan birgalikda inshaalloh Alloh subhanahu va taolo qodir qilganicha mana shu islomiyat taklif qilayotgan iymon, omonlik, amniyat, huzur, xotirjamlikdan iborat bo'lgan ikki dunyoda ham bir ona ham sizni tark etmaydigan baxt va saodat haqida inshaalloh o'rganmoqchimiz. Aytib o'tganimizdek, bu baxtni qo'lga kiritish qiyin emas. Buning uchun faqat nafs va shu kabi insonni haqiqatdan to'sib qoladigan ba'zi bir to'siqlarni inson chetga surib, xolislik bilan nazar tashlasa yoq, atrofga xolis bir nazar tashlasa yoq, inson bu narsaning, bu halovatni, bu baxtni inshaalloh qo'lga kiritadi. Alloh bu baxtdan hech qaysi birimizni ayirmasin. Ya'ni bu haqda inshaalloh suhbatlarimiz asnosida muhtaram azizlar, biz avvalo iymondan boshlab Alloh subhanahu va taologa iymon keltirishning insonning baxtli bo'lishi uchun naqadar muhim ekanligini, payg'ambarlarga iymon keltirish, Alloh taolo nozil qilgan kitoblarga iymon keltirish,
Allah Teala kitablar ularga nazar qilgan payg'ambarlarning bizlarga insonlardan kelishining qanchalik biz uchun baxt ekanligini, saodat ekanligini va buning ortida qiyomatga bo'lgan e'tiqod, qiyomatga bo'lgan e'tiqod insonlarni qanchalik baxtli qilishini, bugun qanchadan qancha kasallik to'shagida yotgan, kasalxonalarda yotgan insonlar va ana o'sha qiyomat e'tiqodi borligidan biroz bo'lsa ham xotirjam ekanliklarini. Chunki bu kasallik vaqtincha, bu kasallik o'tkincha ekanligini his qilib, abadiy hayotda inshaalloh bu kasalliklar uning foydasiga hujjat bo'lishini, bu dardlar evaziga Alloh ularning maqomini oliy qilishini bilgach, u ham baxtli bo'lishini. Yo'qsillar ham bugun tug'ilgan kunidan boshlaboq faqirlik, yo'qsillik domidan chiqa olmayotgan kishilar ham, ularni yo'qsillik, kambag'allik, faqirlik ularni ichini qovurib, alam otashi yoqib turgan bir paytda iymon ularga baxt berishini, oxiratda bu faqirlik ham sen uchun balkim baxt bo'lishi mumkin ekanligini iymon ularga tushuntirishini va hokazo. Undan keyin Alloh qodir qilsa shariat islomiya, iymon, islomiy iymon, undan keyin islomiy shariatning insonni qanchalik baxtli bo'lishiga bir sabab bo'lishini inshaalloh o'rganib chiqamiz. Namozdan boshlab 5 vaqt namoz insonni qanchalik baxtiyor qilishini. Inson boshini sajdaga ekkan paytida dunyoning g'am g'ussalari ham xuddi egilgan paytda to'kilib ketadigandek dunyodan uzilib Xoliqqa bog'langan paytida inson qanchalik o'zini baxtiyor his qilishini. Shu qatorida roza, namoz, zakot, haj kabi ibodatlarni ham Alloh qodir qilgancha qisman birgalikda o'rganib chiqamiz. Undan keyin inshaalloh yana o'rganadiganimiz islomiy axloq, islomiy odobning baxtiyor bir jamiyat bo'lishimiz uchun bir-birimizga hasad qilmaydigan, bir-birimizni g'ibat qilmaydigan, bir-birimizni obro'mizni to'kmaydigan, bir-birimizning obro'mizni xuddi qonimiz qadar muqaddas sanaydigan jamiyat bo'lishni, bundoq jamiyatda yashash insonga haqiqiy ma'noda baxt bo'lishini inshaalloh o'rganib chiqamiz. Alloh muvaffaq qilganicha. Va so'ngida eng muhimi qalbga taalluqli bo'lgan tasavvuf, tazkiya nomi bilan bog'liq bo'lgan ruhiy tarbiya ham qisqacha to'xtalib o'tamiz. Bu eng muhim bir nuqtadir. Chunki inson ma'iyatulloh maqomiga ko'tarilish qayerda bo'lmasin, qachon bo'lmasin, inson Allohning nazaridan tashqarida emas ekanligini his qilib yashash bu ulkan bir baxt ekanligini. Allohning rioyati ostidaman deya yashash, Allohning himoyasi ostidaman deya yashash. Alloh meni ko'rib turibdi. Alloh taolo meni bilib turibdi. Alloh meni holimdan xabardor deb yashagan insonning ancha-muncha tashvishlarga parvo qilmasligi. Inson hali boshga tushmagan, hali tushishi mingdan bir ehtimoli bo'lgan yo'q xom xayollar uchun o'zini siqib yeb adoy tamom qilmasligini, Allohga tavakkulning qanchalik muhim bir baxt ekanligini va shu kabi bir qancha muhim bo'lgan ruhiy tarbiyalarni ham siz azizlarning e'tiboringizga havola qilmoqchimiz. Alloh nasib qilsa biz bilan birga bo'ling. Alloh azza va jalla barchamizni baxtli insonlar, baxtiyor jamiyatning bir vakili bo'lishini Alloh barchamizga muvaffaq qilsin. Alloh taolo hammamizning avvalo qalbimizga Alloh baxtni jo qilsin, iymonni jo qilsin. Iymon ko'zoynagi bilan dunyoni ko'rishni, iymon ko'zoynagi bilan dunyoni tomosha qilishni va bundan huzur, bundan halovat topishni Alloh subhanahu va taolo barchamizga muvaffaq qilsin. Ya'ni yoshlik, keksalik, sog'lik, xastalik, borlik, yo'qlik bundan qat'i nazar, har qachon xotirjam bo'lmoqchi bo'lsangiz, baxtli bo'lmoqchi bo'lsangiz, biz bilan birga bo'ling. Alloh azza va jalla bizni baxtli qilish uchun, baxtsizlikdan qutqazish uchun ma anzalna alaykal qur'ana litashqa deya, biz sizni baxtsiz qilish uchun Qur'onni nozir qilmadik deya Alloh taolo marhamat qilganidek, Alloh bizni aksincha baxtsizlikdan qutqazish uchun nozil qilganini biz his qilib yashashimiz kerak. Alloh bizni Qur'oni Karim orqali nimagaki buyurgan bo'lsa, payg'ambarimiz alayhi sallam orqali biz nimadan qaytargan bo'lsa, ishoningki Alloh bizni baxtli qilish uchun buyurgan. Bizning baxtiyor bo'lishimizni Alloh taolo iroda qilgan. Keling, Alloh bizga iroda qilgan, Alloh bizdan bizga tortiq qilgan baxtni qo'limiz bilan chetga surmaylik. Balki uni baxtni bag'rimizga bosaylik. Qur'onni, sunnatni bag'rimizga, qalbimizga jo qilaylikki, Alloh buning tavfiqini hammamizga muvaffaq va muyassar qilsin. Subhanakallohumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta va astag'firuk va atubu ilayk. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Baxt eliksiri, jannat sari yo'l.